Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Huawei kompaniyasi sub-brendining Honor 9X Lite modeli haqidagi mish-mishlar fevral oyidan beri to'xtab qolgandi. Hali taqdim etilmagan ushbu model o'shanda Pokistondagi dealerlardan birining onlayn listingida paydo bo'lgandi. 16-aprel kuni kutilmaganda Yevropada ushbu model taqdim etildi. Smartfon dastlab Finlandiya, keyin esa boshqa mamlakatlar bozorlariga chiqarildi. Yangi smartfon unchalik yangi bo'lmagan protsessor Kirin 710 bazasiga qurilgan. Buning sababi Xitoylik texnogigant ayni shu chipsetli Honor smartfonlarini Google servislari bilan chiqarishga haqli. Honor 9X Lite yangi dizaynda 4 GB tezkor va 128 GB ichki xotira bilan taqdim etilgan. Unga yana microSD formatli xotira kartasi ham tushadi. Smartfon ekrani diagonaliga 6.5 dyumlik. Tasvir aniqligi esa Full HD Plus formatida. Displeyning yuqori qismi markazida 16 megapiksellik old kamera uchun katta kamchilik mavjud. Device'ning bosh kamerasi esa yangicha ko'rinish kasb etgan va uning 48 megapiksellik asosiy moduli 1.8 diafragma bilan taqdim qilingan. Qo'shimcha 2 megapiksellik chuqurlik datchigi esa 2.4 diafragmali obyektivga ega. Shuningdek, barmoq izi skaneri ham orqa qopqoq o'rtasiga joylangan. Honor 9X Lite akkumulyator tok sig'imi 3750 mAh va u 10 wattlik asosda tezkor quvvatlana oladi. Smartfonga Android 9 Pie operatsion tizim talqini asosida tayyorlangan MIUI 9 grafik qobig'i o'rnatilgan. Kompaniya bu modeli uchun 30-apreldan 199 yevro narxida oldindan buyurtmalar ola boshlaydi. Ochiq savdoga esa uni 14-maydan chiqarishadi. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.